Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xullas, Namangan viloyati Chust tumani tibbiyot birlashmasiga homiylar tomonidan yig'ilgan mablag' evaziga nogironlar arabachasi olib keldik. Xudo xolasa bu manfaatli bo'ladi deb o'ylaymiz. Sababi tibbiyot birlashmasida juda ko'p mana shu nogironlik arabachasiga ehtiyoj bor. O'ylaymizki, mana shu mana arabachalar bu yerda turibdi. Bu yerda 3 ta Nargi tomonda yana bitta Damas'ta 6 ta bor. Xudo xolasa hozir tushirib sizlarga ko'rsatamiz. Xudo xolasa hammasi kachistvalari zo'r. Mana shu homiylarimizga rahmat deb qolamiz. Videorolikni oxirigacha ko'ring. Marhamat. Mana kalaskalar keldi. Paravachalar yangi xudo xolasa. Xalq xudo xolasa duo qilib o'tirishadi mana homiylarimizni. O'zimdan kechib pul emas bu qalbim shayton nafsinga so'zim aq yurmayman qasamlar ichib yashashga kuch bergin Allohim menga haddim eslatishar o'zlarin bilmay g'aribona kinsam nazarga yilmay nodonlar nasihat qilyapti tinmay yashashga kuch bergin Allohim menga Oqatin sinaydi hayot barchani nochorning toptalgan vijdoni shani bir kam bu dunyoda haqiqat qani yashashga kuch bergin Allohim menga siz g'olib bo'ldingiz bir yolg'on bilan olqishlar yog'ildi shoh xandon bilan mag'lub malik mayli pok vijdon bilan yashashga kuch bergin Allohim menga Kulfat tufayli menga og'ir keldi zamonning zayli baxtgar pulda bo'lsa kerakmas mayli yashashga kuch bergin Allohim menga yolg'ondan foyda yo'q yolg'on oshimda charchadim toqat yo'q sabr kuchimda baqirgim kelarlik dardim ichimda yashashga kuch bergin Allohim menga Oqatin sinaydi hayot barchani nochorning toptalgan vijdoni shani bir kam bu dunyoda haqiqat qani yashashga kuch bergin Allohim menga siz g'olib bo'ldingiz bir yolg'on bilan olqishlar yog'ildi shoh xandon bilan mag'lub malik mayli pok vijdon bilan yashashga kuch bergin Allohim menga